O'rtoqlik kech bo'lishiga qaramasdan ko'rishingiz mumkin, ustili islom sivilizatsiyasining gumbazini tepasida ishlashyapti. Juda ham chiroyli joy bo'libdi. Kechki payt kelib, mazza qilib oilalar bilan aylanadigan joy bo'libdi. Bu yerda esingizda bo'lsa, xastamonmi orqa tarafini biz obyekt qilib olgan edik. Odamlar o'tiradigan joyga ikkinchi pokoleniya DPKni qo'yib beramiz deb. Xudo xolisa уже bitgan holatda sizlarga hozir bitta chiroyli obzor qilib ko'rsataman. Klientimiz tarafdan bizga shunaqa talab kelib tushdi. Menga shunaqa DPK qo'yib beringlar. Joni ham baquvvat bo'lsin, ko'rinishi ham chiroyli bo'lsin va tabiiyligi bo'lsin deydi. Shu sababli biz ikkinchi pokoleniya DPKmizni tanlab berdik. Nimaga desanglar, bu yerda odam juda ham ko'p keladi, ko'p turistlar keladi, yosh bolalar yugurib yuradi. Mahsulotimizni qirilib ketmasligiga, sinib ketmasligiga biz 10 yil garantiya beramiz. Agar sizlarga ham shunaqa mahsulotlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki raqamga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.